Bugungi kunda yurtimizda yashil olamni saqlash va ko'paytirish borasida amaliy ishlar davom etmoqda. Yashil makon umumiy loyihasi doirasida viloyatimizning barcha tuman va shaharlarda tashkilot, muassasa va korxonalar xodimlari tomonidan hududlarda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish, ko'cha tekish ishlari uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Muxbirlarimizning jarayonlardan tayyorlagan lavhalari bilan mavzuni davom ettiramiz. Xiva tuman hokimligi tomonidan idora, korxona va tashkilot mutasaddilariga yashil makon umummilliy loyihasi ijrosi bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Bahorgi aksiya doirasida 10 mingta mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekish rejalashtirilmoqda. Ko'kalamzorlashtirish ishlarida barcha korxona, tashkilot va mahallalar ishtirok etadi. Ayni paytda tumandagi Shomaxulim mahallasida tashlandiq bo'lib yotgan 3 gektar maydonni yashillikka burkash maqsadida ishlarga kirishildi. Tuman obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish boshqarmasi tomonidan archa ko'chatlar ekishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Bunday sa'y-harakatlardan ko'zlangan maqsad xalqimizga xos ezgu fazilatlarni qadrlash, ezgulikni yoshlar qalbiga singdirish, qishloq va shaharlar mahallalarini ko'rkam ko'rinishga keltirishdan iborat. Boshqarma xodimlari tomonidan 3000 tubdan ortiq ko'chat ekiladi. Xiva tuman hokimligi huzuridagi obodonlashtirish boshqarmasi yashil makon dasturiga 3 gektar yer maydoni ajratilib şu meydanga bugün şembelik günü daraxt ekiş işleri başlandı. Hazırki günge kadar 500 tüp ziyat terek daraxtı, 1000 tüp gücüm daraxtı, 600 tüp katalba daraxtları ekildi. Hazır işte yine cedel devam kutbarı atır, işlerini devam kıldıra varımız. Hazırki günde 5 tane teknikler cevap kılınken 30 nefer işçimiz köçet ekişte tiyarlaşmışlar şugulanı yaptı. Vadavozumuz var. Su alıp gelip bir tuttu. Çukur kazatırken teknikalarımız var. Onlar hem öz vakitte işten devam kıldır var yatırımız. Tuman markazdan 13 kilometr uzoqlikda joylashgan Bo'ston mahallasi 2022 yılda obod qishloq dasturiga kiritilib, bu yerda bunyodkor ishlari amalga oshirildi. 6 ko'chaga 18 kilometr uzunlikda ichimlik suv quvurlari tortildi. 13 kilometr tuproq yo'llariga shag'al qoplamasi yotqizildi. Mustaqillik tongi ko'chasidagi 640 metr yo'l betonlashtirildi. 1 kilometr yo'l asfalt qilindi. Ayni paytda mahallada daraxtlar oqlanib, ko'chat ekishlari qizg'in davom etmoqda. 2022 yılda mahallamız abad kışlak abad mahalle desturiga düşken yine şu ben yani şu köçelerimiz yine aldım şu çeng tuprak bulup yatarak yine bitorlaştı. Yine köçelerimizin fasad kısmını tamirlendi. Bizim Bo'ston mahallemizde 730'da hanadan bulup cemi 3627 ahalı yaşaydı. Hemmesi yine şu ağız birçilikte halkımız bilen bir yerlikte şu meyveli menzereli daraklarını ekşi işlerini başla verdi. Köçelerini abadallaştırır, daraklarını aklaş. Bana bugün erçe daraklardan 200 tüp, meyveli daraklardan 150 tüpge yakın köçetini ötkezdik. Ekilgan daraxtlarni sug'orish va parvarishlash ishlarini olib borish ham alohida nazoratga olingan. Daraxtlar agrotexnik talablar asosida parvarish qilinadi. Mineral o'g'itlar bilan oziqlantirilib, zararkunandalardan himoya qilib boriladi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan yashil makon umummilliy loyihasi asosida mamlakatimizda yashil makonlarni kengaytirish, o'lkamizning yashillik darajasini 8%dan 30%gacha yetkazish, shu orqali ona tabiatni asrash, uning barqarorligini ta'minlash maqsad qilingan. Bog'ot tumanida ham yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi amaliy ishlarga kirishildi. Hududda joriy yilda 716600 dona ko'chat ekish rejalashtirilgan. Tumanning Abu Rayhon Beruniy mahallasida o'tkazilgan ko'rgazmali seminar avvalda so'zga chiqqanlar har bir ko'chatni mehr bilan ekib, belgilangan agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida amalga oshirish zarurligini ta'kidlashdi. Shuningdek, ekiladigan ko'chatlarni har bir hududning tuproq sharoitidan kelib chiqib tanlash, sug'orish tizimini yo'lga qo'yish va parvarishlash bilan bog'liq masalalar bo'yicha ham zarur tavsiyalar berildi. Shundan so'ng yig'ilganlar ko'chat ekish ishlariga kirishib ketishdi. Mamlakatimiz obodligi, ko'chalarimiz ko'rki, xonadonlarimiz foizini oshirish, unda keng jamoatchilik ishtirokini ta'minlashda yashil makon umummilliy loyihasining ahamiyati katta. Bugun yurtdoshlarimiz toza havo, musaffo tabiat, mustahkam sog'lik garovi ekanini yaxshi anglashdi. Yurtdoshlarimizning faolligi sabab yangidan yangi yashil maskanlar paydo bo'lmoqda. Daraxtlar musaffo havo hamda kislorod manbaidir. Joylarda olib borilayotgan keng ko'lamdagi bu kabi
kabi xayrli ishlar kelgusida hududning obodligi, ko'rkamligiga munosib hissa qo'shadi. Shuningdek, ko'chat ekib, bog' yaratish tabiatni asrash, ekologik musaffolikni ta'minlashga ko'mak berishi bilan ham ahamiyatlidir. Xonqa tumanida ham yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat o'tkazish bo'yicha ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Joriy yilda tumanda loyiha doirasida 916200 tubdan ortiq mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan. Ushbu xayrli tadbir doirasida Olajak qishlog'i Oydin hayot mahallasi hududidan tanlab olingan yer maydoniga 2000 tubdan ziyod manzarali ko'chatlar o'tkazilishi bilan boshlandi. Bu kabi yashil bog'larning kengayishi tevarak atrofga ko'rk ulashish, havo musaffoligini ta'minlashda muhim omil bo'ladi. Quvonarlisi, ko'chat ekish jarayonlarida davlat xizmatchisidan tortib aholi vakillarigacha, bir so'z bilan aytganda, atrof muhitga beirtibor bo'lmagan katta yu kichik faol qatnashmoqda. Joylarda ko'chat ekish aksiyalari davom etadi.